hozirgi kunda sizni fikringizcha eng dolzarb qiyinchilik tug'dirayotgan muammolardan bittasi nima deb ayta olardigiz o'zingizni faoliyatizda mana shu bolalarga nuqtai nazara mana shu pedagog sifatida bilasizmi telefon aytardim to'g'ri texnologiyani to'g'ri ishlatish mumkin masalan deylik besh yil oldin olti yil oldin bolalar oksford dictionary bilan shug'ullanardi ko'radi so'zni ko'radi sinomim topadi transkription talaffuzga e'tibor beradi urg'u stressga urg'u beradi yozadi daftarga yozadi hozir bolalar dars paytida bitta so'zni ko'radi vaholanki mana shu so'zni yana o'n marta ko'radi chunki esiga qolmaydi uni bo'ldi daftarga yozish ketgan a biz nima qilyapmiz biz har bitta xonada fon bok bor shunday bolalar keladi qoida bor telefonni hammasi o'chiradida fon boksga qo'yadi o'tiradi to'g'ri texnologiyani to'g'ri ishlatish mumkin ya'ni biz homeworkda man aytamanki давайте ieltsni mavzulari globalniy to'g'rimi mm -hmm. hop ularni o'ninchi o'n, on birinchi sinf maktabda bu globalni ma'lumotlarni ololmaydi hop biz ularga video presentation beramiz mm -hmm. homtasni bittachasida video presentation qanday video olishni qanday o'sha mavzuni resorch qiladi bolalar o'qiydi o'qigandan okay, keyin o'ziga samra yozadi keyin videoga o'shani chiroyli qilib aytib beradi и bizni xodimimiz bir kishi bor mana shularni tekshirib feedbak beradi sizda video zo'r olindi to'g'ri tushgansiz nafaqat ingliz tili haqida skill ya'ni videoda qanday gapirish kerak nima qilish kerak muzikasi to'g'ri kelyaptimi talaffuz to'g'ri bo'ldimi nima tushundi keyin dars paytida biz o'shani dikaz qilamiz hmm. vaholanki o'zi bolalar telefonga qiziqib videoga qiziqib kerakli mavzuni o'qib olyapti mana hmm. shunaqa направления bersa bo'ladi lekin dars paytida biz fon boksga iltimos qilamiz bolalarni qo'yishiga shunday keladi telefonni o'chiradi qo'yadi chunki har bitta partani ustida fast faste'tibor bergan bo'lsangiz oxford dictionary qo'yganmiz english english o'shani olib nima qiladi masalan botir aka bu nima bo'ladi desa Oxford Diksiyonik kursu tamam. Ondan sonra diyeyim.